Qachon sparing, Odil? Hatto shu yerdan. Yo'q, bu yerda emas, bo'lmaydi bu yoq. Voy, farqi yo'q, boks perchatkini olamiz. O'rin joyiga o'tib ikkalamiz E, без kamera hal qilamiz. Biz ko'chada urushmaymiz. Yo'q, ko'chada demayapman, zalda. Ha. Ha, to'g'ri, to'g'ri. O'rtoqlar, ogoh bo'linglar. Bunaqa narsalarga Bu yovvoyi odam ko'chada urushadi. Uylanyapman. Aldamayapsizmi? Voy. Aziz farzandlarimiz nikoh to'ylari munosabati bilan yoziladigan dasturxonimizga taklif etamiz. 2026-yil hurmat va ehtirom ila Umaraliyevlar oilasi. Cityga o'taverasizlar. Mabodo, jigar, obunachilar ham kelishi mumkin, siz obunachilaringiz ham kelishi mumkin. To'yga random orqali aniqlayapmiz mabodoga. Odilxonning obunachilari men Odilxonning obunachisi bo'lib boraman deb yozib qo'yinglar, menikilar men deb yozib qo'yamiz. Hamma uylanib ketaverar ekanda shunaqa. O'zi qachon to'y? Operator, siz qachon uylanasiz? Siz ham operatorsiz, to'g'rimi? Hech qattiq ko'rmagansiz. Qachon o'zingiz uylanasiz? Bo'ldi, estafeta. Bo'ldi, bu yil uylanaman. Estafeta sizga. Bu yil uylanaman. Sizga estafeta. Всё. Всё. Odil uylanadi. Estafeta olindi, bu yil uylanamiz, xudo xohlasa. Foiz. Jigarim, kutaman, ha. Man дальше. Xursand bo'ldim. Sizdaqa звезда larni aytib yuraman. Hozir To'yda ko'rishguncha, o'rtoqlar.